Muhtaram yurtboshimiz tomonidan yoshlarga bo'lgan e'tiborni yanada kuchaytirish, ularni madaniyat, san'at, jismoniy tarbiya va sport o'yinlariga keng jalb etish, yoshlar o'rtasida kitobxonlik madaniyatini yuksaltirishga qaratilgan 5 tashabbus viloyatimizning iqtidorli yoshlari uchun katta imkoniyatlar eshigini ochmoqda. Mavzuni muhbirimiz Sharof Rashidov tumanidagi 21-chi umumta'lim maktabi misolda davom ettiradi. Yoshlarimizning ma'naviy ma'rifiy sohalardagi faolligini oshirish, shuningdek ular qalbida kitobga bo'lgan mehr muhabbatni shakllantirishda muhtaram yurtboshimiz boshlab bergan 5 ta tashabbus muhim dasturlama bo'lib xizmat qilmoqda. Aynan mana shu 5 tashabbus asosida Sharof Rashidov tumanida joylashgan 21-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida tashkil etilgan ko'rgazmalar hamda bellashuvlar yoshlarimizning turli sohalardagi bilim va ko'nikmalarini oshirishda, qolaversa, ular o'rtasida sog'lom raqobatni yo'lga qo'yib, o'zaro fikr almashishlarida ahamiyatli bo'ldi. Xususan yosh rassomlar o'rtasida o'tkazilgan bellashuv iste'dod egalarining tasavvurlari va mahoratlarini yuzaga chiqarishda anchayin yordam berdi. Tadbir doirasida iqtidorli o'quvchilar tomonidan kuy-qo'shiqlar ijro etildi. Bularning barchasi yig'ilganlarga xush kayfiyat ulashdi. Men Haydboy Varaqshona, 5 sinf o'quvchisiman. Bo'sh vaqtlarimda rasmlar chizaman. Rasm tanlovida qatnashyapman. Kelajakda buyuk rassom bo'lmoqchiman. Asosan tabiatni, itak qahramonlarini va hayvonlarni rasmini chizaman. 5 tashabbus ilgari surilayotgan tadbirlar sport bellashuvlariga ulanib ketdi. Sportning stol tennisi va shaxmat turlari bo'yicha tashkil etilgan musobaqa qizg'in bahslarga boy bo'ldi. Bellashuvlar so'ngida g'olib va sovrindorlarga tashkilotchilar tomonidan faxriy yorliqlar topshirildi.